Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal kündülük haberler programımızı görüşmelerine karşı alımız. Mən Abdullah Yılğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qınam istiqtanlar ekranımız olsun. Xitay səyahətçilik vasitəsi bilən irqi qırğınçılıq cinayətini yoşurmaqda. Xitay Şərq Türkistanda bir tərəfdən Uyğurlarga irqi qırğınçılıq yürgüzüşünü davamlaşdırsa, yana bir tərəfdən Şərq Türkistanı çoğ səyahət rayonuna aylandırış vasitəsi bilən irqi qırğınçılıq cinayətini yoşuruşqa urunmaqda. Франция Халықара радиосының 15 август хабар қылышы, Қытай миллионлыған ұйғырны лагерге солап, ирқи қырғынчылық жинайетіні ізгіл давамлаштырып атқан болсымы, бірақ саяхатчылықны тараққи қылдырыш арқылық жинайетлеріні ешіріп, халықарадегі образыны яхшылашқы урынған. Ісімін ашкары қылмаслық шарты білен, ішкі хабар агенттігінің зияретіні қабыл қылған бір кіші вазиетіні ашкарылап, 2019 жылы тұңғыш қатым зиярат қылғанда, Шарқ Түркістанны бір қанча районға бөліп өтілген шәһәрге оқшатқанлығыны, қайерге қарсы қораллық сақшыларыны көргелі болатығанлығыны, 2023 жылға келгенде ілгеріке қаттық назарат ва контрол системесі әмелден қалғанда көрінсімі, бірақ өз уақытыда Қытайдан өткеп келінген сақшыларының Шарқ Түркістандан техчі кетмегенлігіні, оларның техімі юшурун халда халықны назарат қылып атқанлығыны білдірген. О, біз тоқтамай қаттық текшіріш пункттерден өтішке ва давамлық текшірілішке мәжбүр болған уақытымызда бұл район бізге тініш гүлленген район тәсіратыны берілмеді деген. O sözünün axırında yana gerçi Xitayning Sharq Turkistondagi sayohat rayonlarida Uyg'urlarning rang-barang mol madaniyatini naqshi usul qilib oddiylashtirib ko'rsatishga uringanligini, Uyg'urlarga qaratilgan bostirishning texchi ig'ir darajada davom qilayotganligini, qozoqlarning Qozog'istonga berishiga yo'l qo'yilgani bilan Uyg'urlarning bu turlik siyosatlarning sirtida qoldirilganligini oshkorlagan. Növətdə Xitayının Şərq Türkistandakı nüfus çəkləş, assimilasiya qılış, məcburi əmgəki seliş, caza lageri və türmələrə qamaş, dini bastırış qatarlıq türlük şəkillərdəki irqi qırğınçılıq cinayəti davamlaşmaqda. Amma Xitay Şərq Türkistandakı az bir qısım aldın təyərlanğan rayonlarını səyahətçilərə içib etiş arqılıq, xalqara cəmiyyətinin közünü boyab, irqi qırğınçılıq cinayətidən özünü qaçırmaqda. Xitay bu rəzil məqsədi yetiş üçün 2021-ci ildən 2022-ci ilgəcə Şərq Türkistandakı mədəniyyət və səyahət idarəsinin xamçodini 90% aşırğan. Xitay çigradın kirgüçülərgə qarıda maymun çeçki virusu təkşürüşü icra qılmaqçı. Xitay bayanat elan qılıb, çigradın kirgən kişilər və mallarga qarıda maymun çeçki virusu təkşürüşü icra qılıdığallıqını bildirdi. Amerika vazının xəbərində bildirilmişcə, Xitay Baş Tamojna İdarəsi 16 avqust bayanatı elan qılıb, Dünya Səhiyyə Təşkilatı maymun çeçki yuquminin qaytadan xalqaralıq ciddi sağlamlıq krizisi halatiga kelganligini jakarlagandan keyin, Xitayning keyingi 6 ay ichida chegaradan kirgan kishilar va mallarni maymun çeçki virusi bo'yicha tekshirdiganligini bildirgan. Bayanatda maymun çeçki yuqumi yuz bergan davlat rayonlardan kelgan kishilar agar maymun çeçki bemorlari bilan aloqa qilgan bo'lsa yoki qizitma, bosh og'rig'i, dumba og'rig'i, muskul og'rig'i, limfa bezi ishqi, teri yoki shilimshiq pardiyalligi qatorliq alomatlar ko'rilsa, chegaradan kirganda tamojniga o'zligidan ma'lum qilishi kerak deyilgan va shundoqli tamojni xodimlarining belgilangan tartib bo'yicha avrishga elib tekshirish tadbirlarini qo'llandiganligi bildirilgan. Bayonotda yana maymun çeçki yuqumi yuz bergan davlat rayonlaridan kelgan bulg'unish ehtimolligi bo'lgan qatnash vositalari, mallar va buyumlarning mo tekshirilganligi uqtirilgan. Dünya Səhiyyə Təşkilatı çarşamba günü maymun çeçki virusunun xalqaralıq ciddi sağlamlıq krizisi ekanligini jakarlagan idi. Bu 2 yil ichidagi 2-nji qatimliq bayonot bo'lib, bu qatimqi yuqum Kongoda tarqalgan va qo'shin davlatlargacha kengaygan. Ma'lum bo'lishicha, Dünya Səhiyyə Təşkilatı 2022 yili maymun çeçki virusunun inglizcha ismini Monkeypox'dan Mpox'ga o'zgartganligini jakarlagan. Xitay Sağlıqni saqlash komiteti o'tgan yili 9-nji ayda maymun chechkini B turidagi yuqumliq kasallar qatoriga kirgizib boshqaradiganligini, B turidagi yuqumliq kasallarning oldini olish va kontrol qilish choralarini qo'llandiganligini e'lon qilgan. Undan boshqa Xitay yuqum kengayganda yig'ilishlarni cheklash, xizmat va o'qishni to'xtatish yoki ma'lum rayonlarni taqish qatorliq jiddiy tadbirlarni qo'llandi ekan.
Dünya Sağlık Teşkilatı aynı vaqtda Xitoy virusinin xatirini kechiktirib e'lon qilish Xitoyning mas'uliyatdan qaytishiga yo'l ochib berish bilan bir necha yildan beri tanqidga uchrab kelmoqda. Amerika, Qatar va Misr tashqi ishlar ministrlari urush to'xtatish masalasini muzokara qildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi yozma bayonot e'lon qilib, ministr Antony Blinkenning Qatar Tashqi ishlar ministri Muhammad bin Abdurrahman As-Sani va Misr Tashqi ishlar ministri Badr Abdul Ati bilan telefonlashganligini uqtirdi. Bayonotga asoslanganda rayondagi jiddiylikni pasaytish va G'azzada urush to'xtatish kelishimi hosil qilishning ahamiyati muzokara qilingan telefon suhbati jarayonida Amerika, Qatar va Misr G'azzada urush to'xtatish va asir almashtirish to'g'risidagi birlashma bayonotida bergan va'dasida cho'ng turadiganligini ta'kidlagan. Telefon yig'inida rayondagi hech qanday bir tarafning kelishim tuzish tirishchanligiga ziyon yetkazadigan qadamlarni tashlamasligi, qo'llanmasligi kerakligi o'tirg'i qo'yilgan bo'lib, Blinken Qatarning rayon mangulik tinishligi uchun xizmat qilishda o'ynagan xalqlik roli sababidan Al-Saniga rahmat aytgan. Blinkenning Abdul Ati bilan o'tkazgan telefon suhbati jarayonida bo'lsa, Sudandagi to'qunishni oxirlashtirish yo'lidagi o'rtaq xizmatni davomlashtirish to'g'risida birdaklik hosil qilingan. Bundan boshqa Blinken Misrning asirlarning qo'yib berilishi va rayonga insonparvarlik yordam ashyolarini yetkazib berishni kuchaytirishga foydali G'azzada urush to'xtatish kelishimining hosil qilinishi uchun chiqargan tirishchanligi rahmat aytgan. Amerika, Misr va Qatardan tarkib topgan murassachilar 8 avgust birlashma bayonot e'lon qilib, Isroiliya bilan Hamasni 15 avgust Qohira yoki Dohada G'azzada urush to'xtatish va asir almashtirish suhbatlarini qaytadan boshlashga chaqirgan edi. Ammo Hamas taraf navbatdagi suhbat o'tkazishning hech qanday foydasi bo'lmaydiganligini bildirib, suhbatga qatnashmaydiganligini bildirgan edi. Turkiya Iroq o'rtasida tarixiy kelishim loyihasi imzolandi. Turkiya tashqi ishlar ministri Xaqan Fidan Turkiya bilan Iroq o'rtasida harbiy bexatarlik hamkorligi va terrorizmga qarshi kurash to'g'risida kelishim loyihasi imzolanganligini, buning tarixiy ahamiyatga ega ekanligini aytdi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Xaqan Fidan Turkiya-Iroq yuqori darajalik bexatarlik mexanizmining 4-chi navbatlik yig'inidan keyin Iroq muavin bosh ministri, qo'shimcha tashqi ishlar ministri Fuad Hussein bilan birlikda Turkiya tashqi ishlar ministrligida o'tkazgan birlashma axborot e'lon qilish yig'inida so'z qilgan. Fidan Iroqda bo'lguncha terrorlik tashkiloti PKK masalasiga bo'lgan to'nishning kuchayganligini, Turkiya bilan Iroq o'rtasida harbiy bexatarlik hamkorligi va terrorizmga qarshi kurash to'g'risida kelishim loyihasining ikki davlatning davlat mudofaa ministrlari tomonidan imzolanganligini, buning tarixiy ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlagan. Fidan kelishimda o'tirg'i qo'yilgan o'rtaq harakat qilish va ta'lim tarbiya markazlari orqali ikki davlat o'rtasidagi hamkorlikning texnomi yuqori palliga ko'tarilganligiga ishonganligini, terrorizmga qarshi kurash masalasida Iroq bilan birlikda konkret qadamlarning tashlanishi natijasida barg'ansiri taraqqiy qilayotgan tushunish birligini sohadimi ijobiy harakatlar orqali ilgari surishni xohlaydiganliklarini bayon qilgan. Bu asosda Turkiya bilan Iroq o'rtasida terrorizmga qarshi kurash uchun Bag'dodda Birlashma bexatarlik moslashtirish markazi Bashikada Birlashma mashiq va hamkorlik markazi qurildi ekan. Amerika Germaniya bilan Italiyaga zo'r miqdorda qurol yetib berishni qaror qildi. Amerika Germaniyaga 5 milliard dollar qimmatida 600 parcha vatanparvar namliq boshqarilgan bomba mudofaa sistemasi uskunasi, Italiyaga 738 million dollar qimmatida qurolliq uchquchsiz havo apparati yetib berishni qaror qildi. Amerika Davlat Mudofaa Ministerligi qarmoqidagi mudofaa bexatarlik va hamkorlik organining Amerika parlamentiga yo'llagan maktubiga asoslanganda, Amerika Tashqi ishlar ministerligi Germaniyaga umumiy qimmati 5 milliard dollarga yetadigan 600 parcha vatanparvar namliq boshqarilgan bomba mudofaa sistemasi uskunasi yetib berishni tasdiqlagan. Amerika mudofaa bexatarlik va hamkorlik organining yana bir bayonotiga asoslanganda, Amerika Tashqi ishlar ministerligi yana Italiyaga 738 million dollarlik MQ-9 qurolli uchquchsiz havo apparati bilan uningga munosabatlik uskunalarni yetib berishni tasdiqlagan. Qaror parlamentga doklad qilinib, 15 kun ichida boshqacha fikr bildirilmasa, yetib berish amalga oshirildi ekan. Hurmatli ko'rganlar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.